Assalomu alaykum aka-ukalar. Oktyabrda Navbahor uchastkasida 3,5 sotiklik mana shu uyimizni orqa tarafidan yerimiz sotuvga chiqyapti. Bu yerga bilasizlar, Oqmozor tarafdan kesilgan bo'ladi. O'sha oblast Aravon rayonida. Oqmozor tarafdan kesilgan bo'ladi. Aravonda Oktyabr uchastkasi bilan ketayotib, Molbozor tarafdan ham kirsak bo'ladi. Mana bu turgan darvozani chap tarafida mana Peska blokdan duoli turibdi, shu yerdan yo'l beriladi. Xudo xolasa keng qilib yo'l beradi, bemalol mashina sig'adigan qilib. Narigi joylarga keladigan bo'lsak, bu yerda suv, svet problema emas, hamma yoq yetib kelgan. Suv, svet hamma yoq bor. Narigi hozir ko'rsatgan joyimiz 50-60 metr narida katta ariq o'tgan. Mana shu joydan yo'limiz ketyapti, mana yo'limiz ketyapti. Kadrda uzmaslarla chiqaramiz, sizlarga montaj hech narsa bo'lmaydi, prямо ko'rasizlar. Xo'p. Mana shu joygacha kelyapti mana. Ana u turgan uyimizni oxiridan boshlab to qo'shnisini duvoligacha, narigi duvoligacha, orqa tarafidagi duvoligacha 14 metr. Ana shu uyni narigi burchagidan boshlab men turgan joyda mana u berigi qo'shnisi tarafgacha 25 metr. Shunda 3,5 sotik bo'lib qolyapti. Mana bu hojatxona ham yaqinda solingan. Hojatxona ham mana shu 3,5 sotikning ichida qoladi. Daraxtlari bor, ko'ryapsizlar, gilos, o'rik hamma yo'q bor. Bu yerda onorlarigacha bor ekib. Haligi yangi mahalla emasda, bu yer eski mahalla, o'zlari yashab turgan uylaridan sotilyapti. Pullariga keladigan bo'lsak, 3,5 sotik mana bu yo'limiz, bilasizlar, bu sotikning ichida ketmaydi. Отдельно yasha yo'lni dogovor qilayotgan paytda ko'rib, kuzatib yo'llarni chiqarib olamiz. Yo'l sotikning ichida emas. 3 million so'mga chiqaryapmiz puli. 3 million so'mga chiqyapti. Dokumentlari joyida, xudo xolasa, egasini nomerini og'zakiylar aytib ketay sizlarga. 0755 bilan 13 06 86 egasini nomeri. Olib sotarlar olmagan, prямо egasi bilan gaplashasiz. Egasi bilan kam ko'zini kelishib olsak bo'ladi. Yana nima dey endi? Bir yaxshi odamlarga nasib qilsa mana shu uyimiz 3,5 sotik akalar, 3,5 sotikka bemalol hamma yoqda sig'dirsanglar bo'ladi. Endi katta ferma qilib yormasanglar ham o'zingizlar yashagani bemalol chiroyli joy qilib olsanglar bo'ladi. Sababi bu katta mahallaning ichida haligi 10 yil, 15 yil hali qo'shnilar ko'chib kelib, mahallasi sekin to'lishini kutmaysiz katta mahallaning ichida. Sotiladigan uy cheklar bo'lsa, aloqaga chiqaramizda. Meni nomerim 0556 bilan 20 20 48 nomeriga telefon qilib, sotiladigan joylar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaramiz. Yoki bo'lmasa oladiganlar bo'lsa, mana prямо egasidan olasiz, maklerlarga o'tmagan. O'sh oblast bo'yicha aloqaga chiqinglar. Rahmat.